Boshlarimiz damlanyapti. Ezrami? Prostoymi? Shekilli a? Nimadan zakaz qilib olib kelibsiz? O'tni pastmasmi, balandmasmi? Suv quyapsizmi yana? Suvimiz kamaganda hozirgi. Qani suv? O lagazi, to'ldi kasurga bir, mana. Biz kasurga suv bor mana. Bir kasurga suv. Bu barbosam, bu barbosgamchi Hizr uchradi, falaq qilib qoldi mashina. Barbos, sen ham Hizr uchradi, ha? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qo'shni o'ting, o'ting. Sizni mahalladan ko'rib, o'rganman, o'tavering. Именинник bilan deb qo'y. Bash именинник. Bash sabab o'tiribdi yig'ilishib, to'planib. Oshga anaqasini, shakaropini qilishyapti. Mana bittasi, u Elmot bor, Ulug'bek bor, Mirmusin bor, qiladi bittasi. Shakarop deyapti mana hozir bizni. Bo'lyapti-yu. Bo'lyapti-yu. Endi yotoqxona yo'q odam xijolat bo'lar ekan endi. A sen hech xijolat bo'lma.